gilamdiki gi. Bu harfning talaffuz qilinishi bundoq. G. Endi bu harfni o'z ichiga olgan misollarni ko'rib o'tamiz. G'ning beshidan ulinadigan shakli. Misol: galistuk. G'ning bosh va oyog'idan ulinadigan shakli. Misol: kigiz. G'ning oyog'idan ulinadigan shakli. Misol: chig. G'ning ayrim shakli. Misol: eg. Tuanda biz rasmga birlashtirib, yuqorida o'rganib o'tgan harfning to'g'ri yozilish tartibini mashq qilib o'tamiz. Galistuk. G harfining beshidan ulinib keladigan shaklning yozilish tartibi. Kigiz. G harfining bosh va oyog'idan ulinib keladigan shaklning yozilish tartibi. Chig. G harfining oyog'idan ulinib keladigan shaklning yozilish tartibi. Eg. G harfining ayrim shaklining yozilish tartibi. Kichik do'stlar, tuandagi so'zlarni menga aytib o'qinglar. Gap, gal, gül, göş, gek, emgek, leg, lek, leglek, ge, zit, gezit, ge, lem, gilem, ül, ge, ülge, güzel, güzel, segek, segek. Tabiatning gaplari. Shildir shildir shir, eriqda sular. Suning ichida üzər biliqlar. Hav, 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 havşiydi küçük. Anısı gəlsə, qılıqı çüçük. Qoq, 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 mikyan çıllaydı. Balılarığa qurb ılğaydı. Mü, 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 möreydi kalam. Deydi inuval, muziyim balam. Gür, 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 şamalla uçtu. Dərəx şaxları usulğa düşdü. Mə, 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 mərəydi qoylar, qorsqi açdı, sən bunu oyla. Qaq, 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 qağı qaqıldar, ozuq tapalmay, nəfsi taqıldar.